Uni Necha oylik edi? Ular уже 5 oylik edi. Bittasi kasal bo'ladi, nogiron bo'ladi, bitta har xil gapni gapiryaptida. Keyin Lobar qaradi manga, doppler qilyaptida, bir soat man bilan ular "Buriling", deydi, yana "Buriling", deydi, "Turing", deydi, qarayaptida, "Yo'q, ikkita bolang sog'", deyapti, "Bitta o'g'il, bitta qiz", deyapti, "O'ylama, sog'". Keyin kichkina qizimga темечко, boshi juda suv ko'p deyishdida. Men yana Lobar opani, "Lobar opa, qarang, темечко yo'q", deyapti, norma. Hammani qo'rqityapti, boshingni balang косой bo'ladi, gapirolmaydi, yurolmaydi. "To'xta, qizim, Lobarga olib borib kelaman, qarang", deyapti, hali yuradi deydi, hali chopadi. Xudoga shukur, xudo ming shukur, mana yuribdi ham, shunaqa стих ni biladi. Mana вообще yaxshi, boshqa joyga bormadim.